Alaykum do'stlar. Sizlar bilan Orziyev Doniyorjon kanali. Bugun biz yana divan ko'rsatishga boshladik. Mana tabletkalarimiz bor. 6 8 tugmacha yopishtirilgan. Divan 5 talik турецкий fasonda. Atapet пружина 90 gradusli burchaklari bor, обрисовка lar yopishtirilgan, stollari bor. Bildirmaydi. Buni narxini aytaman, 6 million, sizlarga 5 million 800 emas, 5 million 600 emas, 5 million 500 mingga qilib beramiz. Доставка lari mavjud. Keyin nomerlarni ham aytib ketamiz. Доставка nomerlarini: 88lik 413 22 85 telefon qilaverasizlar. Ichlari sasna. Shapkachasi ko'rsatiladi. Ichlari sasnadan qilingan. Полный sasnadan qilingan. Terak urilmagan. Ilo Instagram chapkachasi o'tsalaring, nomer yozib ketganman. Videoni tashlagandan keyin obuna bo'linglar, layk bosinglar. Sizlar bilan Orziyev Doniyorjon kanali bo'ldi. Sog' bo'lasizlar.